بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الآن نبدأ بتصحيح الواجبات. أولا سنصحح الأخطاء في الواجبات، بعد ذلك سنستمر من التساؤل، سؤال والجواب من الوحدة الجديدة التي درسناها. في الدرس الآخر، من يستيقظ مبكرا؟ فيصل يستيقظ مبكرا. من يستيقظ متأخرا؟ عادل يستيقظ متأخرا. من يقرأ كتابا؟ فيصل يقرأ كتابا. من يشاهد التلفاز؟ عادل يشاهد التلفاز. من يقرأ صحيفة؟ فيصل يقرأ صحيفة. من يصلي الجمعة في المسجد الكبير؟ فيصل يصلي الجمعة في المسجد الكبير. عادل يصلي في المسجد الكبير أيضا. أحمد يغسل. انتي بديجا بيسكور مابت چونكي زوم مانا قاس برده أبولد أبتر جانم نانكين كورند. من يغسل غين خارف إس چف فاقي وخشب يوزر كياسس زولفي أبا ها اچ برجي راقب يازشم كيريد ها من يغسل ماسك يوزبير ما فبو بقياس من عند اللين قشيب كتكو لكي أساس إتبار غين يغارتي من غين لكي أساس ده من ف أحمد دون بوميدا أحمد دو كتاب ده أحمد دون كم بالمعدم وزم ما قبايك تكست وزم تشا قرا بيوزدم ده قرا مش نسى يتبع كتاب أول ديز ده ما كتاب ده تن مين بار ما مام تيام يا من لكن ما قمجان آخر قبيل قوي مجان ده أحمدون بولاد أحمدون بولاد أحمدون بوميدة أها أحمد بول كده تيبا ده حركاتيو أحمد بولاد أفعل شكل ده بوجان لجوتشو غير منصرف غير منون سوز لخدان خصب لنا ده كمان بتتم أنا سيفسلو سيفسلو ده بوقس بولاد ده بوسوز چونكي ف حرفنا شكل شو نقبلت هاي النمونة قياس مين حب لطيفة توقلب فاطمة توقلب تغرق بسز كتاب توز تنوين قوي ما جينك يا كتاب ده يوق يوق
kitobda hech narsa qo'ymagan yo женский nimalarga nima qilinadi deysizku o'sha bular u qilib yozgan man o'shanga мужскийда un bo'lsa kerak dedimda tanun qo'yibman rahmatim ya ha yo anaqa afalu shaklida ham g'oyru munavvan bo'ladi keyin man biz oxirgi savolda mata hazal hiwar ma ma'na mata hazal hiwar bu dialog qachon bo'lyapti ha qachon hazal hiwaru yawmul utlati o'zbekchasi nima bu dam olish kuni bo'ladigan dialogda dam olish kuni bo'ldi bu dialog bu suhbat dam olish kunida dam olish kunida desak bo'ladimi o'zbek tilida dam olish kunida bu suhbat dam olish kuni bu suhbatni o'zi dam olish kuni emasku mubtado xabar qilmadi yavmu qilib qo'ygansizda yavmu bo'lmaydi yavmal bo'ladi dam olish kunida bo'lyapti bu suhbat o'zbek tilida ham da qo'shimchasi borku baribir tushundim ana o'sha dam olish kuni da bo'lganligi uchun arab tilida yavmal utlati ya'ni undan ham sodda qilib dehqoncha tushuntiradigan bo'lsam har doim vaqti yoki joyi bildiradigan so'zlarda fatha bo'ladi mansub bil fatha bo'ladi yavmal utlati chunki yavm vaqtni bildiryaptiku zorfu zaman deb ataladi arab tilida vaqtni bildiryapti o'shaning uchun yavma bo'ladi ulug'bir opaga telefon qilmadingizmi kirmas ekanlar hozir man telefon qilib yuboraman qaramanman nima qilamanda kirib turlami deb hozir qilib yuboraman صحيح الأول الثاني الثالث الرابع الخامس رابع أول ثالث خامس ثاني
يقرأ القرآن بعد الصلاة. متى يذهب إلى المدرسة؟ يذهب إلى المدرسة الساعة 7. كيف يذهب؟ يذهب بالحافلة. متى تستيقظين أنت؟ أستيقظ عند الفجر. أين تصلين الفجر؟ أصلي الفجر في البيت. ماذا تفعلين بعد صلاة الفجر؟ أنام بعد الصلاة. من يغسل الملابس؟ أحمد يغسل الملابس. مشكلة. طارق سيكنس غرفة الجلوس. رست جد بقيس ممدة. الجد عندنا على البلد. مانكين سيقرأ القرآن. لتوتمو سوال دانكين جواب بشلنا ده. يكيوش ماشي علامة الاستفهام. أداة الاستفهام ونجا جواب قول هذا من بوسى مش جواب قويسيس طولق جواب قاصل بلاد. مثلا أحمد ونشو أداة الاستفهام ونجا قياسس أحمد يغسل الملابس بل نشو ترز جواب قاصل بلاد. خدايمي خمسة شنغة لو برا بكر ديزما يو لو برا با يو غاكلا بلوت كي كيت كنا كلا تلفون قلودم ما قلدرا ما نمش دارس تكور بوزلار انا ما قولار تناخد خلوشا ما تشون ترودم شكلي تورا ما ها ها اي تود ديت ما تود بيت جواب وزن قب قويسة بومي ده بيتودم شو تشون ترغم ما شكلي من بعد ما نقول نجا قويلا تدوديز ما كمان جواب حاصل بولادا من سيغسل الأطباق؟ الجدة تقومي مس معنون نجا الجدة نقويسي الجدة سيغسل بوميدة ستغسل چونك جدة مؤنسكو ستغسل الأطباق ولد. من سيكوي الملابس؟ لطيفة ستكوي الملابس ولد. كم أفراد الأسرة؟ 8 أفراد في الأسرة. ده بيشبه مثلا يتشكر بيام شالة يام شالة. شالة جواب خصوب لنا. من هم؟ هم الجد الجدة الأم الأب أحمد طارق لطيفة فاطمة. متى هذا الحوار؟ هذا الحوار يوم العطلة. بلو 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 يوم بولش. تدريب أجيب عن الأسئلة باختصار. من يستيقظ مبكرا؟ فيصل يستيقظ مبكرا. من يستيقظ متأخرا؟ عادل يستيقظ متأخرا. من يقرأ كتابا؟ فيصل يقرأ كتابا. من يشاهد التلفاز؟ عادل يشاهد التلفاز. من يقرأ صحيفة؟ فيصل يقرأ صحيفة. من يصلي الجمعة في المسجد الكبير؟ فيصل وعادل يصليان في المسجد الكبير. صحيح. ميكامبو يغسل يكوي كتاب صحيفة حافلة سيارة صباح فجر ينام يستيقظ. مدرسة أطباق.
hamdi zamiri pama yaqro'u de mana bular ham qof qarang t ga o'xshab qolgan bunaqa qilmanglar qof umuman t harfidagi yozilgan bitta chiziq ustida ikkita nuqta yaqro'u so'zimi masalan keyin nimaga yaqro'u man yusolli ljum'ati fil masjidil kabir faysalun adilun yaqro'u fil yaqro'u bir narsani o'qishku namoz o'qish yusolli bo'ladi yaqro'u fe'li ishlatilmaydi namunasini qilmabdilar zamiraniki bo'lsa agar oxirgi mashqni qilmabdilar zamira paniki ekan keyin qilib tashlabdilar nimaga xira man o'qiyolmayapman qarang mana Zulfiya opa Olabilir. xira mi sizga ham xira ko'rinyaptimi man o'qiyolmayapman Ha yo zamira o'zi noto'g'ri qilibdilar mana ustoz mana birinchi ikkinchi mana pastdagi songa to'g'irlash kerak tepadagini bu faqat o'zini chizib qo'yibdilar bo'ldi bir yo man bu tartib raqamini belgi to'g'irlash kerak-ku nechinchi turganini masalan mana bunisida bir ikki uch to'rt to'rtinchi pastdagi songa turganini to'g'irlash kerak to'rtinchi deyish kerak bo'ldi bular mana bu prosta bular prosta rasmga raqam qo'ygan pastiga bir ikki uch to'rt beshta rasm qo'ygan u rasm raqami emas rasmni ichida nechinchi bo'lib turibdi o'shanisini to'g'irlash kerak keyin вообще o'qib bo'lmayapti juda xira o'zi daftarlarini ham zo'r o'qidi bu xato boshqa yo'q Madina opa siz uy vazifa qilmadingizmi Madina opa chiqib ketdingizmi mikrofonim o'chiq ekan ustoz yo'q men u darsda yo'q edim endi kiryapman darslarga qilganim yo'q vazifa ho'p yo'q bo'lsangiz videosini nimaga tashlagan yo'q videosini ko'rganman tayyorlamadimda vaqtim bo'lmasdi harakat qilaman yo'qligingiz lekin sabab bo'la olmaydida yo'q bo'lganinglar yo'q bo'lib qolishinglar uchun man video tashiymanu to'g'ri ustoz yo'qidim deb bahona qilmasligingiz endi yozib tashlayman harakat qilib tashlayman yozib barisi mikrofonni o'chirib olib men qaramabman في أي وحدة توقفنا في المرة الأخيرة؟ نحن في الوحدة الثانية الأسرة صح؟ في أي وحدة نحن؟ أو الوحدة الرابعة الحياة اليومية؟ أستاذة زلفية في أي وحدة نحن؟ وحدة رابعة حياة يومية الحياة اليومية درسنا الحوار في الحياة اليومية في هذه الوحدة وأجبتنا للأسئلة هذا كان واجب البيت الآن سأسأل الكلمات جديدة في هذه الوحدة صح؟ lug'atlarni so'rayman hop uxlayapti ustaza Zulfiya yanami turyapti uyg'onyaptichi
turyapti. Yastay qizu. Jamil. Ketyapti. Yashabu. Mashina. Mashina sayyora. Sayyora. Sayyara. Sayyara. Автобус. Хафила. Хафила. Мактаб. Мадраса. Ish kuni. Yaumul, yaumul tlatu, yaumul. Nima bo'ladi? Kisini chiqqan ekan. Yaumul amalmada nima? Ish kuni amalmi? Ish kuni yaumul amal. Ha, yaumul amal. Dam olish kunichi? Yaumul utlat. Idishlar. Idish, idishlar. Zulfiya apa? Zulfiya apa? Zulfiya apa? Chiqib ketdilar. Bo'pti, Madina apa, siz javob berib turing bo'lmasa. Idishlar nima ekan? Idishlar degani nima degani ekan? Ma'lummadi ustoz. Yo'q. U kundalik ro'zg'orda ishlatiladigan uy ro'zg'or narsalar aynan idish degani emas u ma'lum. Ham uni o'tganimiz yo'q-ku biz bu darsligimizda. Ma'unga hamma narsa kirib keladi. Nina, ib, ketmon, umuman ro'zg'orda ishlatiladigan idish degani emas-da ma'lum. Madina apa, idishga boshqa narsa o'tdi-ku bizga. Atbaqo bo'ladi idishlar. Zulfiya apa, kirdingizmi? Men yo'q bo'lganingizga Madina apadan so'rab turdim. Rosa chaqirdim, chaqirdim, yo'q ekan. Ha, nima chiqib ketib qoldingiz? Men yana kirib oldim, internet nima bo'ldimi? Kirib oldim. Uyga Wi-Fi qilmadinglarmi? Yo'q, shuni ochratga berganmiz. Obshiy 8 kishilik bo'lmasa, bitta kishi nima bo'lmasa, o'shanga odam yig'ilishini kutdik. Yo, endi bular ekan, xudo xolisi. Rosa chekka joyga kelib qoldik-da o'zi ham. Shuning Wi-Fi kelmagan ekan bu yerga hali. Shuning uchun nima berilgan? Qani ochratimiz kelsa qilib beradi, xudo xolisi. Demak, idishlar nima ekan? Atbaqo. Mufrodini ham aytuvdi. Mufrodi nima edi? Atbaqo demin atbaqo fathali bo'lishi qo'shimchali. Hozir o'zini aytganda hech qanaqa qo'shimcha kerak emasdi. Gapning ichida qo'shimcha qo'shilishi mumkin. Atbaq yoki atbaqun. Zulfiya apa yana yo'q bo'lib qoldingizmi? Alo. O'zi o'zini aytganda qo'shimcha qo'ymaymiz. Atbaqmi? Ha. O'zini aytganimizda fathali yoki kasrali ular qo'shimchalar gapda qanaqadir ni yoki ning yoki da degan qo'shimchalar. So'zni o'zini aytganimizda qo'shimcha bilan aytmaymiz-ku o'zbek tilida. Masalan, idish degan nima degani desam,
ruschasini so'rasam, o'zbekchasi nima desam, posuda degani nima degani desam, idishlar degani deysiz. Idishlarda degani demaysiz-ku, to'g'rimi? Yoki idishlarni degani demaysiz-ku, to'g'rimi? Arab tilida ham xuddi shunaqa. Men sizlarga aytganman. Dommadan boshqa harakat ismlarda. Bu qo'shimchalarni bildiradi, deb aytganman. O'shancha so'zni o'zini aytganingizda qo'shimcha bilan, ya'ni boshqa harakat bilan aytmanglar, faqat domma bilan aytsak bo'ladi. Yoki umuman harakatsiz aytish kerak. Tushundingizmi? Masalan, arab odam savol javob qilsa, buni nimaga atba qod bo'lsan? Nimaga tansibin, nimaga nasb qilsan deb savol beradi-da, o'shanga aytaman. Hop, keyingi savol. Hop. Supuryapti. Mangami yo Madina aka? Sizga siz hali javob berib bo'lmadingiz-ku, Madina aka savol berdim, yo'g'ingizda javob bermadi. Hop. Yaknusu. Yaknus deyman menda shuni ham, yaknusu deyuraman, ha, fe'lga. Fe'l oxirgi harakatiga sukun qo'ysak bo'lmaydi. Fe'lni hamma harakatlar bilan aytishimiz kerak. Yaknusu. Kiyimlar. Malabis. Bitta kiyim degani nima degani, qanaqa bo'ladi? Ilm yo'q, libas bo'ladi-da. Libas. A bitta idish, anu atbaq mufrodi qanaqa bo'ladi? Tabaq. Tabaq bo'ladi. Yuvyapti. Yag'silu. Dazmollayapti. Yakvi. Yaxshi. Hop, keyingi hayvonni so'zlarini. Hop, kitob nima ekan? Kitabun. Kitob. Gazeta. Sohifa. Televizor. Telefaz. Ko'ryapti. Yushahidu. Tong. Sobah. As-sobah. Sobah. Hali ishlatamas, sobah. Sobah. Bomdodchi. Fajr. Al-fajr. Katta. Kabirun. Vohli. Mubakkiron. Kech. Mutaahhiron. Bo'ldi, uchta dialog degan so'zlar tugadi. Madina opa. Madina opa. Ho, ho. Uxlayapti. Yanamu. Turyapti, uyg'onyapti. Yastayqizu. Ketyapti. Yashabu. Soat 7. Sab'atu sa'ati. Unaqa bo'lmaydi. As-sab'atu sa'ati. Unaqa bo'lmaydi. Soat 7. Birinchi soat aytiladi, keyin 7 aytiladi. Ikkalasi ham tartib. Nichi?
Birinci saat. Sa'atu. As-sa'atu. Sa'atu. Sabi'atu. As-sa'atu sabi'atu. Saat beş. As-sa'atu. Khamisatu. Khamisu. As-sa'atu muannasu. Nimaga khamisu bo'ladi? As-sa'atu khamisatu bo'ladi. As-sa'atu khamisatu. Al bo'ladi. Al. Tartib raqamlarida al bo'ladi. Mashina. Sayyarat. Avtobus. Hafila. Maktab. Madrasa. Ish kuni. Yawmul amr. Nima ekan? Ish kuni. Ish kuni. Xo'p, arabchasi qanaqa bo'ladi? O'zbekchasini so'ramayapman. Yawmul. Al yawmu am nima? Amr bo'ldimi? Umr. Amr. Noto'g'ri aytasiz, izofa bo'ladi. Al yawmu bo'lmaydi birinchidan. Al yawm. Al yawmu bo'lmaydi. Izofa. Yawm. Yawmu amri. Nimaga lug'atlarni yodlamadingiz? Yawmul amri. Ustoz aytibman, dars qilmadimdi. Yawmul amal bo'ladi, amr bo'lmaydi. Amal, ha, amal. Yawmul amal. Dam olish kunichi. Dam olish kuni. Demak, lug'atlarni yodlamabsiz deb bo'pti. Hozir mashqlarni qilamiz. Lug'atlarni yodlay, keyingi safar Lobir biz Zamira bilaga qo'shib so'rayman. Keyin vazifalarni ham siz qilib tashlashingiz kerak. Tashlayman inshaalloh ustoz. Lug'atlarni endi chiqib ketdi, jinni bo'shadim. Endi bo'shab, ash kechadan beri kirdim ustoz. At-tarokib an-nahviyya. Gaplarni tuzilishiga bog'liq mashqlar. Grammatik tarkiblar, ya'ni gaplarni tuzilishi degan tarokib. At-tadribul awwal. Birinchi mashq. Tabadali su'ala wal jawaba ma'a zamilika kama fil misal. Sheriging bilan misoldagidek gap tuz degani. Hamma mashqi vazifasi shunaqa, misoldagi gap tuzamiz. Masalan, naqra'ul misal. Su'al, mata tazhabu ila al-madrasati? Huna kalima madrasa va su'al mata va fil jawab yajibu alayna an nujiba bi waqt al-muayyan. Wa huna al-waqt aydan mawjud fi sura. Vaqt qachon ketishini ham yozib qo'ygan as-sabi'a deb. Soat 7 da ketaman. Mata tazhabu ila hadha su'al la yataghayyar. Faqat yataghayyaru makan, ismul makan hasba as-sura. Rasmga qarab joy o'zgaradi. Joyi rasmdan olasizlar albatta. Va yataghayyaru al-waqt hasba as-sura aydan. Vaqt ham rasmni olasizlar. Mata tazhabu ila al-madrasati? Ma ma'na mata tazhabu ila al-madrasati? Qachon ketasan maktabga? To'g'rimi siz? O'zbek tilida to'g'ri aytish kerak. Qachon ketasan maktabga deb gapirdingiz-ku, maktabga qachon ketasan? O'zbek tili tuzilishi bo'yicha to'g'ri aytishimiz kerak. Azhabu sa'ata as-sabi'ata. Azhabu sa'ata as-sabi'ata degani nima degani?
Soat 7'de ketaman. Ha, soat 7'de ketaman. Soat 7'de ketaman bo'lganligi uchun soatga soat so'ziga ham 7 so'ziga ham ular mavsuf sifatda, sifat mavsuf. Adad, adad sifat sa'a mavsuf. Soat nechiligini o'sha soatdagi tartib tartib adadi, tartib raqam aytib beryapti. Soat 7 deb. Mavsuf sifat bo'lganligi uchun harakatlari bir xil bo'ladi, moslashadi. Azhabu as-sa'ati as-sabi'ati soat 7 da ketaman. Harakatlari xuddi shunaqa bo'ladi. Ilal madrasati bo'ladi. Va hokazo qolganlarda ham hozir og'zaki qilasizlar. Ibda'i ustazi Zulfiya sura ta'liya keyingi rasmni qiling Zulfiya. Ustoz chiqib ketibdi. Internet past shekilli. Tamam. Ajibi anti ustazi Madina. Mata tashabu ilal bayti ashabu as-sa'atal wahidata. Azhabu as-sa'atal wahidata. Sahih. Ahsanti. Wa sura taliya. O'qiyam yana. Mata tashabu ilal ila tabibi ashabu sa'ata as-sabi'ata. Sabi'a masku. Sani'ata ekan. Sani'ata. Tarjimi. Qachon ketasan? Doktorga, yo'q. Shifokorga qachon ketasan? Borasan. Borasan. Soat 2'da boraman. Aman bu birinchisini tarjima qilmadingiz? Qilmayapman, ustoz. Qiling. Qachon uyga qachon ketasan? Soat 1'da ketaman. Soat 1'da ketaman. Nam. Sura taliya. Mata tashabu ila al-masjidi ashabu ata as-salisata. Qachon masjidga qachon ketasan? Nam. Wal javob. Soat 3'da ketaman-da. Bil-arabiya, bil-arabiya, kayfa yakunu? Ashabu as-sa'ata as-salisata. Sa'ata deb aynda mat qo'ymay, as-sa'ata. As-sa'ata as-salisata. Tarjimi. Soat 3'da ketaman. Na'am. As-suwar al-baqiya takun wajib al-bayti. Qo'ygan rasmlar uy vazifa bo'ladi. Tamam? Va tadrib tali. Tabadali su'al va javob ma'a zamilika kama fi al-misal. Bu ham xuddi shunaqa misoldagi savol javob qilamiz. Naqra'u al-misal awalan. Ayna tusalli al-fajr? Ayna? يجب علينا أن نسأل بسؤال عن المكان أين بأداة الاستفهام عن المكان أين جاي حق سورة شون فايدة لان لديان سوز يعني سورة قوي كلاماس أين بلان سوال بيرشنس كري أين تصلي الفجر ما معنى أين تصلي الفجر Qayerda bomdod o'qiysan? Bomdodni qayerda o'qiysan? Arab tili daka bo'lmaydi. Qayerda beryapti bo'lish kerak. O'zbek tili arab tilini teskarisidagi bo'ladi. Bomdodni qachon o'qiysan? Na'am. Huna fi sura yusolli al-fajr. Bomdodni o'qiydi. O'shani antaga o'girib, antaga qilib tusolli al-fajr qildik. Keyin javobda qattaligi makan اسم المكان ايضا موجود في الصوره رسم ده برغان حتى اوقشنا المسجد اند
Anaga mutakallimga alif bilan usallil fajro fil masjidi. Bomdatni masjiddan o'qilman. Demak, rasmda bergan fe'lni muxotobga qo'yishimiz kerak. Birinchi qayerda o'sha nimadir ishni qilasan. Antaga moslashimiz kerak. Undan keyin javob berayotganda anaga mutakallimga moslab fe'lni o'zgartirishimiz kerak. Muxotob va mutakallim uchun o'zgaradi fe'l. Jo anaqa savol va javob qo'yotganimizda. Masalan, sura ula Ayna taqra'ul Qur'ana? Sahih. Wal jawab Usallal fajra fil Usalli masu Uqiman dvatku Qayirda Qa'usan dvatku Aqra'u Fajra fil Musalli Musalli bo'ladi ustoz Fil musalli Shunaqa bo'ldimi Fil musol, yo film musolli bo'lar ekanda. Aqra'ul. Alo, ustoz. Sina eshit yop qo'y. Алло. Алло. Ustoz chiqib ketib qoldi bir birda. Ha, men ham chiqib ketib qoldim. O'shanga tugab qoptimi deb nima qilyapti? Yo'q, yo'q, tugagan yo'q. Sizniki uzilib qolyapti. Internetim past deyapsiz u. Shu shunga men aytdim, kiraolmayman menda. Men chiqib ketganim yo'q, menga telefon kelib qoluvdi, noutbukka keladi, telefon qilsa Telegramdan. Shunga noutbukda javob berganda sizlarda mikrofonim o'chadi. Sizlarga xabar bera olmadim. Sizlarning tovushingizni eshitib o'zi qilgan odam ham xijolat bo'lib gaplasha olmadi. Mayli, keyin qilarman. Anaqa. Siz siz yo'q ekansiz, birinchi mashqni yarmini Madina opa qildilar, qolgan uchtasini uyda qilasiz dedim. Hozir ikkinchi mashqni qo'yatuvdilar. Bu yerda ham xuddi shunaqa rasm asosida savol-javob qilinadi. Rasmda berilgan fe'lni qayerda bajarilishini so'rash kerak. Adatul istifham lil makan aynani ishlatamiz. Joy haqida so'raydigan so'roq yuklamasini va sen qayerda o'sha rasmdagi fe'lni so'raymiz-da. Masalan, falon ishni qayerda qilasan? Antaga moslashimiz kerak. Rasmda g'oyib uchun bergan anta uchun moslashtirishimiz kerak. Undan keyin javob berayotganda ham palon joyda mana shu ishni qilaman deganda mutakallim uchun keyin o'zgartirishimiz kerak. Fe'l shakli shakl emas, fe'l shaxsi o'zgaradi. Muxotob va mutakallim uchun bo'ladi. Savolda muxotobga savol beramiz, javobda javob berayotgan odam mutakallim o'zi birinchi shaxsdan javob beradi, o'sha fe'lni o'zgartiramiz. Qisqa qilib aytganda, savolda anta uchun moslanadi fe'l,
javobda anaga moslanadi. Ya'ni men o'zim qilaman, shunday qilaman deb o'zi nomidan javob beriladi-da. Chunki javob berayotgan odam nima qilishini o'zi aytadi-da, falon ishni falon joyda qilaman deb javob berayotganda. So'ralgandan keyin javob beruvchi. Javob beruvchi o'zi haqida javob beryapti-ku. Mana Tolib avval degani savol beryapti birinchi o'quvchi, Tolib Sani ikkinchi o'quvchi javob beryapti. O'zi har doim mashg'ul. Mana yaqrov Qur'on shularni endi aqrov deb o'zgartiramiz-da. Savolda qanaqa bo'ladi birinchi? Taqrovi qo'ydik. Taqrovi, sanga bo'lsa taqrovi deyiladi. Savol qanaqa bo'ladi, to'liq aytsak savolni. Ay, qayerda shu Qur'onni qayerda o'qiysan demoqchi bo'lsam-mi? Arabchasi. Aynan, aynal taqrovul Qur'on. Aynal bo'ladimi? Fe'lga al qo'yamizmi? Voy ayna yaqrovul taqrovul Qur'ona. Ha, ayna taqrovul Qur'ona. Keyin javob berish kerak. Aqroul Qur'ona fil masjid desa bo'ladi. Mana javobi turibdi o'zi, joyi ham bergan. Ha, namozxonada. Tushundim. Qanaqa bo'ladi javob? Aqroul Qur'ona fil musolli. Musolli bo'lmaydi, musolla bo'ladi. Musolla fil musolla. Xo'p. Keyingisini qilay Madina opa. Keyin tarjima ham qilay. Ayna. Usha haydut. Ekan talafi telafizar. O'tgan vaqtida mana shu dialoglarda o'tdik-ku tilfaz so'zini. Tilfaz. Boshqatdan ayting savolni. Kariri sual. Ayna tushahidu at-talafiza. Talafiz mas. Talafaz. Talafaz mas. Talafaza. Tilfaz, tilfaz. Tilfaza. Ayna tushahidu tilfaza. Ushahidu at-tilfaza fil ghurfati. Ghurfati. Tarjimi. Qayerda ko'ryapsan televizor? Televizorni qayerda ko'ryapsan? Xona nima? Ko'ryapman televizorni xonada. Xonada ko'ryapman televizorni. Jayid. Sura taliya ustaz Zulfiya. Ay ayna tatawattul. Shunday deb qo'yaman a. Ayna tatawaddu ha? Atawattul fil hammami. Atawaddu fil hammami. Tarjimi. Tahoratni qayerda olyapsan? Tahoratni hammomda olyapman. Hammomda olyapman. Ha, qayerda tahorat qilyapsan? Hammomda tahorat qilyapman. Yaxshi. Sura tamam yakfi suvar taliya vajibul bayt. Qolganini uyda to'ldirib qo'yasizlar. Tamam? تدريب ثالث أيضا تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثالين مثلا مثال أول كتا مثال دكا سؤال جواب قل شيري ملان دواتس لأوزي لقلس لحملة شيري بلاق مثل مثلا سؤال ماذا تفعل سؤال هر دائم نما قوسان ديان سؤال لا يتغير بو مشق تا سؤالي لوزجر ميدر Tamam. Val javob aqroul ikkita fe'l ikkita so'z bergan. Avvalan fe'l, ba'da zalika al ism. Fe'l va maf'ulun bihi. Fe'l mutakallim uchun ana o'zingiz nima qilayotganingiz aytasiz, ana uchun moslaysiz va maf'ulun bihi ni ham harakatini to'g'rilaysiz. Nima qilyapsan? Qur'on o'qiyapman bo'lish kerak-da. Keyin muannasga
ماذا تفعلين؟ دمي حرب الترسم جي هم مذكر جي سوال برسس هم مؤنس جي شون ديزما؟ برنش مذكر دا سوريسز مذكر جواب برد ولكن الجواب لا يتغير للمذكر وللمؤنث يكون الجواب واحد لأن في المتكلم لا يكون التذكير والتأنيث شونك برنش شخص مذكر مؤنث يغض بيتو دمكو جواب برخل بولاد فقط سوال وزجر هذا شون ديزما؟ للمذكر ماذا تفعل للمؤنث ماذا تفعلين واضح نعم واضح نحاول الصورة صورتين أوليين برنش كتاب رسم مقلم إسماعيل حاضر من يبدأ أولا برنش كم باشلي أنا نعم ابدأي ماذا تفعل سوال نما قال يا بس أكنس الغرفة شنو أبو لادا أستاذ خانا نشبر يا بما أكنس الغرفة نعم الآن للمؤنث مؤنث ماذا تفعلين أكنس الغرفة نما قال يا بس خانا نتزل يا بما شبر يا بما شبر يا بما ماذا تفعلين؟ أكنس الغرفة جيد. صورة تالية. ما أقيمي؟ نعم طبعا باش خيش كم يقول. ماذا تفعله؟ نعم. نمقل يبسان. تلفزيون كوريا بمان ديما. شنو أشاهد ديما يوم مشاهد تلفازة ما درس تمام أوه درس تمام تلفزيون كوريا نعم وللمؤنث ماذا تفعلين نمقل يابسان مشاهد تلفازة تلفزيون كوريا مشاهد دواسمة مشاهدو نماجي مشاهدو دواسس شو ما يا ماما نماجي مشاهدو شو ما يا ماما أشاهدو ديما ها أشاهدو أنا أجي ألف قوية مزو ميم قد تم بايدا بولد ميم قوية دي جنان في البار مده شنجيز مزو الكيبة ها تشندم برنش وشاهد وديدم ده كين يوم ما بولار كام ما تبي ما قلدم ده تشندم استاذ الصور باقية واجب البيت قلنا نويد قلاس لرسمنا ملخص التراكيب كي تشخمس نخلص قلت كده تدريب رابع تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال ينا مثال دك سؤال جواب قلسله وهذا التدريب أخير لهذا الدرس وما شبه من درس آخر وظيفة ماذا ستكنس هنا فقط نسأل سؤال ماذا للفعل الذي موجود في الصورة رسم ده بيرلجا فيل جا وش فيل جا نمعنا تجان سوال اللي بيرمز نما قل يابسان دمي مزدي مثلا رسم ده يكنوسو فعل للغائب وچن شخص چون خردان فيل لو چن شخص چون بيرلده انت جا نحن ندع سين للاستقبال نما قل موقش سان دي يعني نمعنا يكنوسو سبريبتكو زم مخاطب که ایکین شخص ده سوره و مزو سوال خر دائم ایکین شخص که بیر لده و ندعو تا لیل مخاطب ایکین شخص چون هم تا نیم قویه بز و کلجه او چون نمقه مخچه سن نمانه سپر مخچه سن مخچه سوزه کلجه اینو بلدره دیگه سین نقویه بز ماذا ستکنسو بولده
Undan keyin mutakallimga moslashtirib mafulun bihini ham rasmda bergan. O'sha falon narsani mehmonxonani supurmoqchiman. Supurmoqchiman. Misol uchun mana rasmda mehmonxona bergan. O'shani supurmoqchiman. Mutakallimga moslaymiz. Ya'ni javob berayotgan odam o'zini nima qilmoqchiligini aytyapti-ku. Mehmonxonani supurmoqchiman. Shu qilmoqchiman desa sa qo'shilar ekanda, shu qilmoqchiman desa. Kelajak uchun sin qo'yiladi. Sin harfi qo'yiladi fe'l boshida. Masalan, kazalika nuhawilu as-suratayni ulayayni. Sura ula. Man yabda'u as-surata ula. Ana ustoz o'qib ko'raychi. Tamam, ibtidai. Maza sataghsilu. Naam, tarjimi sual. Nima yumoqchisan? Nimani yumoqchisan? Sataghsilul malabisa. Naam, sataghsilul malabisa. Tarjimi. Kirlarni yumoqchiman. Kiyimlarni yumoqchiman, jayib. Kiyimlar. Ustaz Zulfiya. Maza satakvi. Maza satakvi deyman. Saakvi saakvil malabisa. Nimani dazmol qilmoqchisan? Kiyimlarni dazmol qilmoqchiman. Nam. Jayib. Va kazalika naf'alu as-suwar at-taliya. Tamam? Sual val javob. Va mulahhasu at-tarakib sanadrusu fi darsi al-qodim. Mulahhasu. Ular hammasini daftarga yozib chiqaylik-a hozirkilarni. Albatta. Hozir biz u faqat qanaqa qilinishini ko'rsatib berdim-ku. Jayib. Man indahu su'al. Bu tushundik, xudo xolasa, gaz falan qilib jo'natamiz. Jayib. Sanaltaqi يوم السبت أو في الأسبوع القادم إن شاء الله. شنبه كنا بزيد الدرس بار شنبه وياك شنبه كينج درس. كينج خفت وتمس إن شاء الله. هبط له خلاص. جيد. مع السلامة في أمان الله. مع السلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.